Hamma salom. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Muhammad Ali. Aziz do'stlar, hozirgi dasturimizda 9 yoshli bolakay qanday qilib o'z onasini o'limdan qutqarib qolgani haqida bo'ladi. Bu voqea ko'rishga arzigulik, haqiqatan ham juda ham ta'sirli. Chunki agar o'sha bola sal bo'shlik qilib, bunchalik qaysarlik qilmaganida u o'z onasini keyin boshqa umuman ko'rmagan bo'lar edi. Demak, boshlaymiz. Video sizga ma'qul kelsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Bolakay xavfni his qildi va onasini kasalxonaga borishga majburladi. Ma'lum bo'lishicha, u o'z onasini o'limdan qutqarib qolgandi. Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Ko'p hollarda bolakaylarning gaplariga e'tibor beravermaymiz. Klub bu gaplarni jiddiy qabul qilmaymiz, lekin bu gaplar haqiqatan ham to'g'ri bo'lishi mumkin. Ushbu videoda xuddi shunday vaziyat haqida aytib beramiz. Kimberli Smit bir o'zi ikki o'g'lini boqardi. Ularning biri 9 yoshda, ikkinchisi esa endigina dunyoga kelgandi. Charchoq u ayol uchun ajralmas narsa edi. Negaki bir vaqtning o'zida ham ishlab, ham ikki bolani tarbiyalash kerak edi. Katta o'g'li Kondon esa onasining ahvolini tushunib, unga ozgina bo'lsa ham yordam bergisi kelar edi. U bolakayga qanday muomala qilishni, tagliklarni almashtirishni, hatto bolakay uchun idishchaga sutli qorishma ham tayyorlay olardi. Rossiya bo'yicha eng arzon hamda sifatli telefonlar va ularga oid narxlar bilan esa abusahi.ru saytida tanishishingiz mumkin. Rossiyaning barcha shaharlarida esa pochta orqali dastlabki qilib beriladi. Manzil va magazinning rasmiy saytini ekraningizda ko'rib turasiz. Bolakayni onasi juda ham yoqtirardi. Onasi bolalari hech narsaga muhtoj bo'lmasligi uchun tinim bilmay mehnat qilar edi. Bir kuni onasi ukasi yig'layotganini, u bilan yotib dam olishini aytdi. Kondon esa bunday qilmaslik kerakligini, zudlik bilan shifoxonaga borishi kerakligini aytdi. Onasi esa buni xohlamasdi. Shunda bolakay oyoq tirab turib oldi va kiyimlarini kiya boshladi. Onasi ham unga ergashishga majbur bo'ldi. Shifoxonaga ketayotib ham o'g'lini gapiga bekor kirgani haqida o'ylardi. Lekin u juda katta xato qilayotgandi. Kondon onasini mutlaq o'limdan qutqarib qolgandi. Tekshirish natijalaridan ma'lum bo'ldiki, ayol o'pkasida muammolar bor edi. O'pkasiga quyuq qon to'planib qolgan edi. Shuning oqibatida ayol qiynalibroq nafas olar va charchoq hissini tuyardi. Bolakayni bunchalik e'tiborliligidan shifokorlar ham xursand bo'lishdi. Ayol agarda bolakayning gapiga kirmay uxlaganida qaytib uyg'onmasligi mumkinligini aytishdi. Ayol intervyuda: "O'g'lim meni qahramonim. U 9 yoshda bo'lsa ham u katta odam" dedi. Bolakaydan qanday qilib onasi kasal ekanini bilding deb so'rashganida, "Men ham aniq nima bo'layotganini bilmasdim, lekin nimadandir ko'nglim g'ash edi. U qiynalib nafas olardi" deb javob berdi. "Biz bir necha kun oldin mana shu kasallik haqida dars o'tgan edik. Bu kasallikka o'zim to'qnashishim mumkinligi xayolimga ham kelmagandi" dedi. Ota-onalar va bolalar o'rtasidagi bog'liqlik juda ham mustahkam bo'ladi. Ayniqsa ular bir-birlarini juda ham yoqtirishsa. Kimberlikni esa omadi chopgan. Uni o'g'li yosh bo'lishiga qaramay kattalarday fikrlay oladi. Onasi esa o'g'liga e'tiborlilik va mehr tuyg'ularini bera oldi va haqiqiy erkak qilib tarbiyaladi. Shu bilan yakunlaymiz. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Videoni do'stlaringizga ham ulashing. Kelasi videolargacha xayr. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun hozir biz bundan 2 oy oldin binoshtirib olgan klientimiz bilan ko'rishdik. Dorini effekt haqida o'zlaridan biroq so'rasang. 2 oy oldin men binoshtirdan 2 dona olgan edim. Natijasini ko'rib turibsizlar. Hozir yana 4 dona olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Haqiqatan ishonchli ekan. Qolaversanglar bo'ladi. 2 oy oldin holat qanaqa edi o'ke? Oldin 2 oy oldin pashta yo'q hisob edida. O'zim ham ishonmagandim, lekin
defektga gap yo'q, meni ko'rib turibsizlar. Nasib bo'lsa, mana 4 olib ketman, ishonchli sheriklarga. Olmoqchi bo'lganligini nima deysiz, aka? Bemalol olaveringlar, ishonchli ekan, gap yo'q. Mayli, aka. Tinch bo'ling.